Ah, tug'ilib o'sgan uyni havosi boshqachada baribir. Dada, aya, men sizlarni ko'rishga keldim. Ey dadasi, qizimiz keldi. Nima qilamiz? Ro'zg'ordagi narsalarni alohida zapas qilib qo'yganmisan o'zimizga? Bu sekin kutib ol endi. Yaxshimisizlar? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, qizim, rahmat, biz yaxshi. Uyda kamchilik bo'lmayaptimi? Yo'q, kamchiliklarim yo'q. Uylarni yig'ishtirib qo'yaymi? Yo'q, yo'q, emas. Kecha opang kelib o'tirdi. Chala yig'ishtirib ketibdi, yig'ishtirib qo'yaveray. A, shart emasdir, dadasi. Do'ppimi? Как раз erimga tusharkan o'g'lim. O, erimga tusharkan, buni ham o'g'lim. Paypog'im bor ekan. Yo'q, qizim, tinchlikmi? Ha, dadajon, siznikimidi? Ha, meni oyog'imda turdi. Ha, yurib ketaman-da, bir poy qani? Boya kecha opang kelib uyga qarab ketdi. Ha, bu Qizim, yaxshi yetor, yo'llaring bexatar bo'lsa, o'zing yaxshi qara, xo'p? Xo'p, yaxshi. A, qizim, mana shu dadangni tashlab ketsang bo'lardi, hali menga ko'p kerak-da. Yo'q, dadajon, siz ham shu yerdamisiz? Ha. Ayasi qo'yaver, baribir uyda hech narsa qolmadi, men ham ketaver. Ketib, mana shu yerda yashayman-da. Ha, dadasi, indamasam shu qiznikiga ketayotgandingiz ham meni tashlab. Men qayerdan bilay, krovatda uxlab qolibman, aslida yuklashib yuboribdilar buni. Anqanena. Anqaraga undan ko'ra keliningga ayt, uyga borib kelsin. Ro'zg'orni to'ldirsin endi. Ha? O'g'lingga telefon qil. Xo'p, telefon qani? Voy. Telefon? Assalomu alaykum, yaxshi o'tiribsizmi? Yo, alaykum assalom, rahmat. Qani, yaxshi borib keldingmi? Qaqqa dadamlar shirinlar ham yaxshimikan? Ha, rahmat, salom aytib yuborishdi. Gap yo'q, salomat bo'lishsin. Yo'q desam ham qo'yarda qo'ymay bir labu narsa berib yubordi. Asbellari chataqda, anaqa uyat turadida, mana narsa qilib. Olmaymiz degan sari. Mada yana narsa bor. Keyinchi? Gap yo'q lekin, zo'r o'tdi. Zo'r yarar. Malades lekin. Men Ha, qo'yarda zo'r. qo'ymaydi-da. Ajoyibdi bular baribir. Ha? Uydagilar telefonni olib kelyapman. Wow! Samsung Galaxy A16 bu. Keng burchakli kamera, 607 dyuymli ekran, tez zaryadka oladi. Telefonda og'ir o'yinlarni ham o'qiydi bu. Foto kamerasi dahshat, videolari ham zo'r chiqadi. Undan tashqari quick share fayl va videolarni ham jo'natishda вообще qiynalmaydi. Dahshat telefoni bu. Oma, ota-onangni ham dadiga qo'yib qolaman-da, zo'r telefonlar ishlatadi-da. Men qara, buni qidirishi sarson bo'lishayotgandir. Bir labo narsa berib yuboribdi, shuni hurmati buni qaytarib beraylik endi. Bo'pti, To'g'rimi? turing unda. Tur oldingdan ketdik. Yaxshi o'tiribsizlarmi dada, aya? Charchamay. Bugun qizinglar sizlarni ko'rgani kelib ketdi-yu. Ha. O'shanda adashib sumkasida sizni mana Samsung A16 telefoningiz borib qolibdi. Ha, shu bitta mana shu borganda. Ha, bitta shu borib qolibdi-da, qarang. O'sha bitta borib qolgani uchun ko'zga ko'rindi-da mana shu. Ha. O'shuning uchun shuni endi bilasiz, halol bolaman. Shu o'ziga olib kelyapman qayta. Albatta, holollik uchun qiziqib berganman. Joningiz omon bo'lsin. Mana, telefoningizni olib qo'ying, dadajon, mana. Bitta selfie. Oilaviy. Oilaviy. Bo'l, oilaviy selfie. Qani, hammanglar turing. To'g'ri tur. Kulaverma, iflos. Dadang kuyovman, bo'ldi, jim. Ketdi. Vo, tanaringni, ko'zimdan ham tana, bu. Hop. Hoppa, bo'ldi. Ha, ana esdalik bo'lib qolardi mana. O, Ha. o, bosh qoling kuyov. Nimaga? Ko'zim yumilib qolibdi-yu meni.